Atın nima? Nazar Do'smurod. Do'smurod. Mana viloyat elektr tarmog'i boshlig'i, tumanlik glavniy injeneri bilan bugun uyinga svet kirib beradi. 7 oyga yaqin bugun svet ulamiga sababli men majbur bo'ldim ulashga-da, noqonuniy ulashga. Ruxsat ula bermagan uchun majbur bo'ldim keyingi yilda ana shu taraf akt tuzdi, yozdim, qo'l qo'ydim, haqiqatdan ham o'sha nimasi. Yana material olish niyatim bor, prosta pulim yo'q, shunga kreditga olishga yordam qilasizlar. Ne kerak kreditbay? Olib beramiz, 11 million ekan. Anaqada chiqadi El Holdingda. Shu yil bo'lam? Ye, shu yil emas. Ertaga bo'ladi. Rahmat katta aka. Qiziltepada poyezd urib yuborish oqibatida 34 yoshli fuqaro halok bo'ldi. Toshkent Buxoro yo'nalishidagi yo'lovchi poyezdi Qiziltepa tumani hududida mast bo'lib temir yo'l ustida o'tirgan fuqaroni urib yubordi. Oqibatda 1986-yilda tug'ilgan 34 yoshli fuqaro voqea joyida halok bo'lgan. Poyezd harakati esa 25 daqiqa to'xtab qolgan. Afg'onistonda Qur'on musobaqasi paytida bomba portlatildi. Kamida 15 kishi qurbon bo'lgan. 18-dekabr juma kuni Afg'onistonning G'azna viloyatida Qur'on musobaqasi bo'layotgan paytda bomba portlatildi. Ushbu hodisa sabab 15 nafar fuqaro, jumladan 11 ta yosh bola halok bo'lgan va 20 kishi jarohatlangan. Ichki ishlar vazirligi vakili Tariq Aryan bergan ma'lumotga ko'ra, portlovchi modda aravaga joylashtirilgan. Juma kungi hujumda qurbon bo'lganlarning aksariyati 18 yoshdan kichik bo'lganlar edi, deydi G'azna viloyati gubernatori matbuot kotibi. Odatda Afg'on hukumat rasmiylari va jurnalistlar avtotransport vositalarining ostiga qo'yilgan kichik magnet bomba bilan qilingan portlashlarda Taliban ayblashadi. So'nggi haftalarda asosan poytaxt Kobulda kamida 10 nafar davlat amaldori va ularning yordamchilari ana shunday bombalar bilan o'ldirilgan. Afg'onistonda 19 yildan beri urush davom etadi. Shu yilning sentyabr oyida Afg'oniston hukumati va Taliban o'rtasida boshlangan tinchlik muzokaralariga qaramay, bu mamlakatda harbiy harakatlar to'xtatilmayapti. Putin Erdo'g'onni tishladi. Uni bunday qilishini hech kim kutmagan edi. O'ta professional so'zlar bilan tishladi, deb yozadi Turkiya ommaviy axborot vositalari. Rossiya prezidenti Vladimir Putindan bo'lib o'tgan press-konferensiyadagi hamkasbi Erdo'g'on to'g'risida so'rashganida haqiqiy inson, erkak, gapida turadigan, dumsiz, deb javob berdi u. Uning mana shu so'nggi so'zi sifati jurnalistlar elita orasida juda ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. Biz Putindan bunday javobni kutmagan edik. U bu so'zi bilan nima demoqchi bo'lganligini balki tushuntirib berar, deyishmoqda ular. Ozarbayjon Rossiya bilan chegarasini yopdi. Ozarbayjon hukumati koronavirus pandemiyasi sababli Rossiya bilan chegara 2021-yilning 1-martigacha yopilganini e'lon qildi. Mamlakatning Rossiyadagi elchixonasining xabar berishicha, Rossiyada ham Ozarbayjonda ham koronavirus yuqtirganlar sonining keskin o'sishi hamda mamlakatda qat'iy karantin choralari kiritilgani sababli Baku tegishli choralarni ko'rgan. Ozarbayjonning Rossiya bilan quruqlikdagi chegarasi Dog'iston Respublikasi va Xachmaz tumani o'rtasida o'tgan. Ozarbayjonning Rossiyadagi elchixonasi fuqarolardan Dog'istonga safar qilmaslikni so'ragan. Avvalroq Ozarbayjon muntazam aviaqatnovlar uchun havo chegaralarini 31 yanvargacha yopgandi. Respublikada 14 dekabrdan 18 yanvargacha qat'iy karantin rejimi joriy etilgan. Barcha restoran, qahvaxona va savdo markazlari yopilgan. Aholi faqat maxsus SMS ruxsatnoma bilan yana uydan chiqishi mumkin. Oxirgi ma'lumotlarga ko'ra, Ozarbayjonda 195.4 mingdan ortiq kishi koronavirus yuqtirgan, 2.1 mingdan ortiq bemor vafot etgan. Rossiyada esa 2.7 million holatda qayd etilgan, 94.7 ming kishi vafot etgan. Ommaviy axborot vositalari Eron yangi yadro obyekti qurayotganini ma'lum qildi. Eron Qum shahri yaqinidagi uranni boyitish zavodi Fardo yaqinida yerosti yadro obyekti qurishni boshladi. Bu haqda sun'iy yo'ldoshlardan olingan suratlarga tayanib ma'lum qilindi. Ta'kidlanishicha, qurilish 2020-yilning sentyabr oyida boshlangan. Yangi obyekt nimaga mo'ljallangan hozircha noma'lum. 11 dekabrda olingan suratda inshoot poydevor uchun kovlangan chuqur va unda o'rnatilgan o'nlab ustunlarni ko'rish mumkin. Axborot agentligining fikricha, bunday ustunlar seismik xavfli hududlarda binolarni qurishda qo'llanadi.
qurilish maydonchasi aviazarbalardan himoyalash maqsadida tog' ichida qurilgan Fardo yerosti inshootidan shimol tomonda Fardodagi yordamchi va ilmiy tadqiqot binolari yaqinida joylashgan. Ta'kidlanishicha Eron ushbu obyekt qurilishi haqida hech narsa ma'lum qilmagan. Eronning Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Atom Energiyasi xalqaro agentligidagi missiyalari ham ushbu axborot bo'yicha izoh bermagan. Avvalroq dekabrda Eron qurilayotgan yangi yadro obyekti suratlari paydo bo'lgandi. Gap Natans yaqinida joylashgan sentrifugalar yig'ish yerosti sexi haqida bormoqda. Iyulda Natansdagi yadro obyektining bosh binosi portlash oqibatida vayron bo'lgandi. Ilhom Aliyev Armanistonning mag'lubiyatida Nikol Pashinyandan avvalgi rahbarlarni aybladi. Shaharlarimizni Pashinyan armiyasi yo'q qilmagan, u bunday ko'rsatma bermagan. Bularning barchasi mustaqil davlatlar hamdo'stligi bo'yicha hamkasblarimiz Kacharyan va Sargsyan tuzumi tomonidan amalga oshirilgan. 20 yil yig'ilishlarimizda ishtirok etgan, uzoq vaqt men bilan muzokaralar olib borgan odamlar tomonidan. Biz ularni qo'li Ozarbayjon xalqining qoniga botganini bilardik. Biroq u yerga kirganimizda ular sodir etgan qilg'iliklarning dahshati, fojaviyligini ko'rdik deb aytgan Aliyev. Uning aytishicha Ozarbayjon qo'shinlari tomonidan 2020-yilda kechgan 2-chi Tog'li Qorabog' urushida yo'q qilingan arman armiyasi ham Kacharyan va Sargsyan tomonidan yaratilgan. Yo'q qilingan armiya Pashinyan armiyasi emas, bu Kacharyan va Sargsyan 20 yil davomida yaratgan armiyadir. Shu sababli hozir siyosiy vaziyatdan foydalanib Pashinyanga hujum qilmoqchi bo'lganlar bu uning armiyasi emasligini bilishlari kerak. Bu armiyani boshqalar yaratgan va biz uni tormor etdik deb qo'shimcha qilgan Aliyev. Robert Kacharyan Armanistonga 1998-yildan 2008-yilgacha rahbarlik qilgan. U Armanistonning 2-chi prezidenti va Tog'li Qorabog'ning 1-chi prezidenti hisoblanadi. Serj Sargsyan esa 2008-yildan 2018-yilgacha Armaniston prezidenti lavozimini egallagan. Rossiya O'zbekiston pomidori va qalampiriga qo'yilgan taqiqni qisman bekor qildi. 18-dekabrdan Farg'ona viloyatida joylashgan 7 ta korxonadan Rossiya Federatsiyasiga pomidor va qalampir mahsulotini eksport qilishga ruxsat berildi. Qayd etilishicha 7 ta korxona mahsulotida 2020-yilda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi davlatlari uchun karantin obyektlari va pomidor jigarrang bujmayishi virusi aniqlanmagan. Mazkur qaror O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi tomonidan Farg'ona viloyatidagi yetishtiruvchi hududlarni o'rganish natijalari va issiqxonalarning holatini tahlil qilish to'g'risidagi taqdim etilgan ma'lumotlar asosida qabul qilingan. Dastlabki bosqichda pomidor mahsulotini mas'uliyati cheklangan jamiyati Golden Tree, ya'ni Qo'shtepa tumani, Farhod Rancho, mas'uliyati cheklangan jamiyati Farg'ona Ziyo quruvchi va qalampir mahsulotini Oltariq tumanidagi fermer xo'jaligi, Jilokor zamini mas'uliyati cheklangan jamiyati Saodatli Dilfarovoni, Yuldashev Eldor mas'uliyati cheklangan jamiyatlari korxonalardan olib kirishga ruxsat etilgan. Shu bilan bir qatorda o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi vaqtinchalik cheklovlarni bekor qilish yuzasidan muvofiqlashtirilgan qo'shma tadbirlar davom etayotganligini ma'lum qilgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Farg'onadan barcha turdagi o'simlik mahsulotlari, Qashqadaryodan esa pomidor va qalampir importiga taqiq qo'yilgandi.